O'zbekiston, Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi va Rossiya. Bu shu kunlarda poytaxt Toshkentda yana kun tartibiga chiqqan masala bo'ladi. Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi Rossiya shamsiyasi ostidagi tashkilot sanaladi. Rossiya ittifoqi kirish masalasida O'zbekistonga bosim o'tkazmoqdami? O'zbekiston tashqi ishlar vazirining Senatdagi so'nggi chiqishi xuddi shu kabi fikr munosabatlarga zamin yaratgan. Harakat qildik, bir ikkita shu tashabbusimdan chiqib qonunlar qabul qilish, fuqarolarni shu taqdirini yengillashtirish uchun Rossiya bilan imzolashga tayyor bo'lgandik, lekin ular qabul qilmadi. Bu yerda juda ko'p nozik tomonlari bor, buni ham o'ylaymanki senatorlar bilish kerak. Ular aytayaptiki, to'g'ri yozilgan dedi, yaxshi shartnoma. Nima qilib shartnoma dedi. Mana Yevroziyasga kiringlar to'liq a'zo bo'lib. Hech qanaqa shartnoma kerak emas sizlarga dedi. O'zbekiston tashqi ishlar vaziri Abdulaziz Komilov 7-avgust kuni Senatda yarim yillik faoliyatlari yuzasidan hisob bergan. Senat a'zolarining Rossiyadagi migrantlar manfaatlarini himoya qilish borasidagi savollarga ham aniqlik kiritgan. Yangi O'zbekistonning ittifoqqa kirish masalasini har tomonlama o'rganayotgan va parlamentda kuzatuvchilik maqomini yoqlashi bilan kechgan o'tgan 4 yilcha vaqt ichida ham bunaqasi kuzatilmagan. O'zbekiston hukumatining biror bir mulozimi ta'bir joiz bu kabi oshkora chiqish qilmagan. Shunday ekan, bu nimani anglatadi? Abdulaziz Komilov Rossiya Federatsiyasi tomonidan O'zbekistonga Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga a'zolik bo'lish borasida, a'zo bo'lish borasida diplomatik bosimlar, siyosiy bosimlar borligini tan olayapti. O'ylaymanki, bugungi kunda Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi tashkiloti, unga a'zo bo'lgan davlatlar o'rtasidagi umumiy muhit siyosiy va o'zaro ishonch muhiti nihoyatda salbiy bir darajada. Ya'niki bugungi kunda Rossiya Federatsiyasining Qozog'iston bilan, Belarusiya bilan va qolgan a'zo davlatlar bilan munosabati, tashkilot doirasidagi ko'p tomonlama munosabati to'liq ijobiy dinamikaga ega emas. Ya'ni tashkilotning global reputatsiyasi, hattoki postsovet hududining o'zida ham juda ham ziddiyatli bo'lib boryapti. Va shu vaziyatdan kelib chiqib O'zbekiston mana shu o'zining istiqbolini bu tashkilot bilan bog'lamayotgan bir tasavvur paydo bo'lyapti. Endi Abdulaziz Komilovning mana bu bayonotining ohangiga alohida e'tibor berish kerak. Ya'ni bu bayonot alohida qilingan bayonot emas, savollarga javob edi. Ikkinchidan, u yerdagi tanlangan so'zlar va o'rtadagi pauzalar Rossiya va O'zbekiston munosabatlariga bir salbiy tus bermaslik, ya'ni mana shunday bir kuchli ehtiyotkorlik borligini ko'rsatadi. Ya'ni bir tomondan O'zbekiston Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga to'liq ishonch hosil qila olmadi, faqatgina kuzatuvchi bo'lib kirdi. Lekin ayni paytda Rossiya O'zbekistonning eng muhim bo'lgan iqtisodiy, siyosiy va boshqa bir sohalardagi hamkor hisoblanadi. Ya'ni O'zbekiston savdo iqtisodiy hamkorlik iyerarxiyasida Rossiya bugungi kunda 2-chi o'rinda turadi Xitoydan keyin. Lekin aslida Rossiyaning jamuljam O'zbekistonga ta'siri nihoyatda birinchi, ya'ni darajali muhim davlat hisoblanadi. Va mana shu vaziyatdan kelib chiqib Tashqi ishlar vaziri Abdulaziz Komilov Rossiya O'zbekiston munosabatlariga salbiy tus bermaslikka intilyapti. Lekin ayni paytda O'zbekistonning Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga bo'lgan ehtiyotkorligini ham ochib beryapti deyishimiz mumkin. Rossiya dunyoning eng katta, millionlab sondagi O'zbekiston fuqarolari turli ish, yumush va tahsilda band davlati bo'ladi. Ular ortga yuborib kelgan milliardlab dollarlik mablag'lar esa O'zbekiston hukumati uchun ijtimoiy xavfsizlik kamari vazifasini bajarib kelgan. Prezident Islom Karimov bunga o'xshash iqtisodiy ittifoqqa kirishga rasman va oshkora ro'yxushlik bermagan. Buni bir mamlakat siyosiy mustaqilligiga tahdid sifatida ko'rgan. Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga to'liq a'zolik esa o'sha davlat fuqarolarining Rossiya hududida patentsiz ishlashlariga izin beradi. Aynan patent Rossiyadagi aksariyat o'zbekistonlik mehnat muhojirlarining eng og'riqli muammolardan biri ekani ko'riladi. Ammo Senatning may oyidagi qarori, yangi O'zbekiston prezidenti tomonidan rasman ma'qullanganiga oid xabar ham halicha olinmagan. O'zbekiston prezidenti global koronavirus pandemiyasiga qaramay, shu yil iyun oyida Rossiyaga amaliy tashrif bilan borgan, Putin bilan uchrashgan. Bu ikkovlarning O'zbekiston Senati qaroridan keyin ilk uchrashuvlari bo'lgan.
Ammo bu muzokaralar chog'ida ham Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga kuzatuvchilik masalasi muhokama qilingani yoki yo'qligi tafsilotlari noayon qolgandi. O'ylaymanki, mana keyingi yillarda, demak, Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi doirasida bugungi kunda ma'lum bir ziddiyatlar shakllanib ulgurdi. Koronavirus pandemiyasi hal bo'lgandan keyin, garchi mana bu ittifoqqa a'zo bo'lgan davlat liderlari uchrashganda ham ular o'rtasidagi norasmiy sovuqqonlik yo'qolmaydi. Ijobiy bir dinamika agar shakllanadigan bo'lsa, buning uchun kamida 2 yil yoki undan ko'proq muddat ketadi. Mana shu davrda O'zbekiston asosiy urg'uni ikki taraflama hamkorlikka va ikki taraflama munosabatlarga qaratadi. Lekin ayni paytda Rossiya O'zbekistonni bu ittifoqqa olib kirish g'oyasidan, tashabbusidan, loyihasidan voz kechmasa kerak. Chunki hokimiyatda Putin bo'lar ekan, Putinning eng katta global geosiyosiy va tarixiy missiya sifatida mana shu Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi va undan keyingi ko'zlangan integratsion loyihalar turganligi hammaga ma'lum. Demakki, xulosa qilish mumkin, O'zbekistonga Rossiya tomonidan mana shu ittifoqqa kirish lobby harakatlari to'xtamaydi. Ma'lum bir u yoki bu ko'rinishdagi bosimlar to'xtamaydi, lekin Rossiyaning bugungi kundagi asosiy pirovar maqsadi O'zbekistonni Rossiya geosiyosati orbitasida ushlab turish va mana shu Rossiya geosiyosatiga moyilligini parvarishlab borish bo'lib qolaveradi. Garchi O'zbekiston bu tashkilotga kirmasa ham, ya'ni O'zbekiston bu tashkilotga kiradimi yo'qmi, O'zbekistonning g'arb bilan va qolgan vektorlar, geosiyosiy vektorlar bilan munosabatiga Rossiya rashk bilan qarab qolaveradi.